Andijon hududi elektr tarmoqlar korxonasining qimmatbaho mashinasi xatlab qo'yildi. Andijon hududi elektr tarmoqlar korxonasining qimmatbaho Equinox avtomashinasi xatlab qo'yildi. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi matbuot xizmati bu haqda ma'lum qildi. Unga ko'ra Andijon tumanlararo iqtisodiy sudining ijro hujjatiga asoslanib Andijon hududi elektr tarmoqlar korxonasidan mas'uliyat cheklangan jamiyat foydasiga jami 348,159,817 so'm undirilishi belgilangan. Majburiy ijro byurosi Andijon shahar bo'limi davlat ijrochilari tomonidan qarzdor korxona bir necha marotaba ogohlantirilganiga qaramay to'lov shu choqqacha amalga oshirilgani yo'q. Pichoq suyakka yetgach, mipchilar korxonaga tegishli avtomashinani xatlab qo'ydi. Endi ham sud hujjati bajarilmasa, qimmatbaho mashina onlayn savdoga qo'yiladi va tushgan pul mablag'lari haqdorga beriladi. Rostda, korxona mutasaddilari mazza qilib avtomashinada yurguncha qarzini qoplasa bo'lardi. Darding bo'lsa ham qarzing bo'lmasin degan hikmat bejizga aytilmagan. Endi va'dalarga ishonmaymiz. Aliyev Pashinyanning Qorabog'ni qaytarishi va uzr so'rashini talab qilyapti. Ozarbayjon Respublikasi Tog'li Qorabog mojaroli zonasida o't ochishni to'xtatish borasida xalqaro hamjamiyat va davlatlar, jumladan Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Minsk uchligining bayonotlarini qabul qiladimi? Mamlakat prezidenti Ilhom Aliyev Turkiyaning telekanalida bergan intervyusida endi bu chaqiriqlarning ahamiyati qolmaganini aytib, o'z shartlarini ma'lum qildi. O't ochishni to'xtatish haqidagi chaqiriqlar muayyan shartlar bilan to'ldirilishi kerak. Bugungacha bizga bu borada aytib kelingan chaqiriqlar faqat o't ochishni to'xtatish emas, balki to'qnashuvlarni bostirish, muzokaralarni davom ettirish haqida bo'lgan. Lekin qaysi muzokarani nima asosda davom ettirish haqida birov miq etmagan. Mana 30 yilga yaqin vaqtdan buyon biz bu muzokaralarda umidlar bilan ishtirok etib kelyapmiz. Agar umidimiz bo'lmaganida muzokaralarda qatnashmas edik va har safar prinsipimiz bo'lgan. Bu prinsip Ozarbayjonning hududiy yaxlitligini saqlash edi. Bosib olingan hududlarning qadam-baqadam ozod etilishi, bizga qaytarilishi va undan keyin tinchlik o'rnatilishi asosiy mavzu edi. Bugun esa Armaniston avval boshdan kelishilgan prinsiplarni buzib, bizga qarshi yangi hujumni amalga oshirdi. Tabiiyki, biz ularga qarshi hujumga kirishdik va o'z tuproqlarimizni Ozarbayjon askarlarining kuchi bilan ozod qildik. Shu bois faqat o't ochishni to'xtatishga chaqira haqida gap bo'lishi ham mumkin emas, deydi Prezident Ilhom Aliyev. Bundan avval Pashinyan ham Tog'li Qorabog'da tinchlik o'rnatilishi borasida o'z shartini e'lon qilgan edi. Ammo u bayonotida Qorabog'ning Ozarbayjonga qaytarilishi haqida so'z ochmagan. Aksincha turk askarlarining Kavkaz hududidan chiqib ketishi talab qilingan. Agar Turkiya askarlarini olib chiqib ketsa, Qorabog' Ozarbayjonga qaytariladimi yoki yo'q, bu mavhumligicha qolmoqda. Ilhom Aliyev turk telekanaliga bergan intervyusida yana bir bor talablarini esladi. Uning qayd etishicha, endi Ozarbayjon xalqi hech bir davlatning va hech bir xalqaro tashkilot yoki vositachilarning quruq va'dalariga ishonmaydi. Ozarbayjon prezidentining qayd etishicha, Armaniston bosh vaziri Qorabog' tuproqlarini Ozarbayjonga o'z xohish irodasi bilan qaytarishi, Ozarbayjon davlati va xalqidan uzr so'rashi kerak. Shuningdek, Qorabog' Ozarbayjonniki ekanini tan olishi va uning hududiy yaxlitligiga hurmat bilan munosabatda bo'lishi shart va eng so'nggisi Pashinyan Armaniston qurolli kuchlari qachon qaysi hududdan chiqib ketishi bo'yicha bayonot berishi lozim. Baku Kiyevdan Armaniston bilan ziddiyatda yordam berishni so'radi. Ozarbayjon bosh prokuraturasi rasmiy Yerevanning turli mamlakatlarda yashovchi barcha armanlarga qilgan ommaviy murojaatini esga oldi. Rasmiy Baku Ukrainani ham o'z ichiga olgan qator davlatlar hukumatiga murojaat qilib, u yerda yashovchi armanlarning Tog'li Qorabog'ga Ozarbayjonga qarshi urushda qatnashish uchun ketishini oldini olish to'g'risida iltimos bilan chiqdi. Bu haqda Ozarbayjon bosh prokuraturasi 5-oktyabr dushanba kuni ma'lum qilgan. Murojaatlari AQSh, Kanada, Avstraliya, Germaniya, Rossiya, Gruziya, Ukraina, Belarusiya, O'zbekiston, Urugvay, Iroq, Eron, Argentina bosh prokurorlari va adliya vazirlariga yuborildi. Green card qachon boshlanishi ma'lum qilindi. AQShda doimiy yashash va ishlash imkonini beruvchi Green-card dasturiga arizalar joriy yil 7-oktyabr kunidan boshlanadi. Bu haqda lotereya uchun rўйхатдан ўтиладиган AQSh davlat departamenti rasmiy saytida ma'lum qilingan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Green-card dasturiga eng ko'p ariza topshiradigan mamlakatlardan biri sanaladi. Yiliga 2 milliondan ziyod o'zbekistonlik unda o'z omadini sinab ko'radi.
Xitoyda ham Babayanning javobini berishdi. O'tgan yilning dekabr oyidan Xitoy 1-ligasi ishtirokchisi Changchun Yatayni boshqarib kelayotgan O'zbekiston milliy terma jamoasi sobiq bosh murabbiyi Samvel Babayan ishdan ketdi. Changchun Yatay joriy mavsumda 7 o'yinda 14 ochko to'plagan holda guruhda 2-o'rinni egallab turgan edi. Iste'fo sabablari ma'lum qilinmagan. Prezident milliy pochta tizimini isloh qilish masalalari muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Jo'natmalar va mahsulotlarni yakuniy manzilga yetkazib berishni yo'lga qo'yish orqali pochta daromadini oshirish zarurligi aytildi. Milliy onlayn savdo maydonchasini ishga tushirish olis hududlardagi pochta bo'linmalarida 13 xil davlat xizmati ko'rsatishni tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Matbuot tarqatish tizimini rivojlantirish, davriy nashrlarga onlayn obunani yo'lga qo'yish muhimligi ta'kidlandi. Sinfdoshlarini kateysa qildirmoqchi bo'lgan 9-sinf o'quvchisi yo'l transport hodisasini sodir etdi. Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida maktabning 9-sinf o'quvchisi yo'l transport hodisasini sodir etdi. Yo'l transport hodisasi Paxtakor Zafarobod avtomobil yo'lining 72-kilometrida yuz bergan. Avtohalokatni Paxtakor tumani 31-chi umumta'lim maktabining 9-sinf o'quvchisi sodir etgan. Hodisada hech kim jarohatlanmagan. Nexia 3 avtomobilini 15 yoshli o'g'liga ishonib topshirgan onaning o'g'li 2 sinfdosh qizini mashinada sayr qildirmoqchi bo'lgan. Hodisaga guvoh bo'lgan boshqa bir haydovchining so'zlariga ko'ra, o'quvchi 1 kilometr masofani yo'l harakatining boshqa qatnashchilariga xalal bergan holda bosib o'tgan va beton to'siq qurilgan. Uning aytishicha avtomobilda 2 qiz va 1 yosh bola bo'lgan. O'zbekiston Airways monopoliyasi Senat qo'mitasi majlisida muhokama qilindi. O'zbekistonda O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati mintaqaviy va xalqaro darajadagi parvozlarni amalga oshiruvchi yagona monopolistik tashkilot bo'lib qolmoqda. Shu bois kompaniyaning raqobat muhiti bo'lmagan sharoitda faoliyat samaradorligini oshirishga qiziqishi mavjud emas. Bu haqda 5-oktyabr kuni Oliy Majlis Senati Budjet va Iqtisodiy islohotlar masalalar qo'mitasining videokonferens aloqa tarzida o'tgan majlisida so'z bordi. Unda raqobat to'g'risidagi qonunning O'zbekiston Airways va O'zbekiston Airports O'zbekiston temir yo'llari hamda O'zmet kombinat aksiyadorlik jamiyatlari tomonidan ijro etilishi holati muhokama qilindi. Qayd etilishicha, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tegishli boshqarmalar buyruqlari bilan O'zbekiston Airports aksiyadorlik jamiyat tizimidagi xalqaro aeroportlar mazkur yo'nalishdagi xizmatlarni ko'rsatish bo'yicha tabiiy monopoliya subyekti sifatida davlat reyestriga kiritilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 27 noyabrdagi O'zbekiston Respublikasining fuqaro aviatsiyasini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi direksiyasi negizida O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati tashkil etilgan. Qolaversa, O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi tarkibiga kiradigan 14 ta davlat unitar korxonasini mas'uliyat cheklangan jamiyatlarga aylantirilib, O'zbekiston Airports aksiyadorlik jamiyati tashkil etilgan. O'tkazilgan tahlillar jarayonida havo transporti sohasining ichki va tashqi bozorda raqobat bardoshlik holatiga salbiy ta'sir etuvchi bir qator omillar aniqlangan. Jumladan, O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati mintaqaviy va xalqaro darajadagi parvozlarni amalga oshiruvchi yagona milliy kompaniya ekanligidan raqobat muhiti bo'lmagan sharoitda kompaniyaning faoliyat samaradorligini oshirishga qiziqish mavjud emas. Ta'kidlanishicha, 2010 yildan buyon kompaniyaning parvozlar soni bor yo'g'i 15%ga oshgan. Havo texnikasining kam miqdordaligi yangi yo'nalishlarni o'zlashtirish, parvozlar sonini ko'paytirish hamda kompaniya samaradorligini oshirish imkoniyatini cheklaydi. Shu bilan birga, parvozlar sinflarini tanlashning murakkab tizimi, xarid qilinayotgan xizmatlarning muhim shartlari haqida iste'molchilarning axborotga ega bo'lishiga salbiy ta'sir etmoqda. Qolaversa, O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyat tizimida yuk tashishni rivojlantirish qo'shimcha daromad manbai sifatida ko'rib chiqilmagan. Ko'rsatilgan xizmatlar umumiy hajmida yuk tashish 0.100% ulushni tashkil etadi. Bu esa jahon miqyosidagi 35%dan ancha past bo'lib, yuk tashish salohiyatidan yetarlicha foydalanilmayotganini ko'rsatadi. Shuningdek, aeroportlarning zamonaviy ixtisoslashgan uskunalar bilan yetarli darajada jihozlanmagani, samolyotlarni yuqori sifatli qabul qilish va texnik xizmat ko'rsatish darajasi pastligiga olib kelmoqda. Natijada aeroportlarning hamkor sifatida jozibadorligi pasayibdi.